O'rmonda to'ng'iz kelib sherga "Ke, yakkama yakka jang qilamiz", debdi. Sher esa to'ng'izga aytibdiki, "Yo'q", debdi. "Men sen bilan jang qilsam, yengsam ham mening sha'nimga yomon gap bo'ladi. Yengsam, sen bilan jang qilsam, o'zi avvalo kelib to'ng'iz bilan bahs kelibdi shu deyishadi. Yengsam agar to'ng'iz bilan bahs qilib, to'ng'izdan albatta sher yengadi deb gapirishadi. Yengilib qolsam borma mabodo senga kelib to'ng'izga yengildi bu qanday sher deb gapirishadi. Men sen bilan bahs qilishni o'zimga ep ko'rmayman, seni o'zimga teng ko'rmayman", dedi sher deydi. Shuni to'ng'iz aytdiki, "Agar men bilan jang qilmasang, unda men odamlarga o'rmonda gap tarqataman, sher men bilan jang qilishdan qo'rqdi, qochdi deb." Shunda sher to'ng'izga aytibdiki, "Mayli", debdi. "Sening harom qoningga mo'ylovimni botirgandan ko'ra tuhmatingga chidaganim bo'lsin. Bilganingni qil", deb javob berdi deydi. O'zi bahs qonunlari bor. Ulamolar tomonidan bu narsa tartib qilingan. Bu narsa belgilab berilgan. Bahsda birinchi qoida, tomonlar ilmiy maqomda barobar bo'lishi kerak. Bir tomon olim, bir tomon nodon bo'lsa, u qanday bahs bo'ladi? U masxarabozlik bo'ladi. Odamlarni nazarini o'ziga qaratish uchun ilm o'rgansa, hammani o'ziga qaratib o'tirsa, unda adxalahullohu an-nara. Alloh uni do'zaxga tashlaydi deyaptilar payg'ambar alayhisalom.